Ayollar latofatli xilqat hayot silsilasi davomchilari. Ular ona, opa-singil, juft halol va mehribon qiz sifatida hurmatlanib, ibo va hayot timsoli sifatida qadrlanadi. Islom dini ayol kishini ilmli, ma'rifatli bo'lishga buyuradi. Tarixdan ma'lum xotin-qizlar islom rahnamoligida ilm va madaniyatning eng yuqori darajasiga ko'tarilganlar. Qur'oni Karimdagi bir nechta suraning ayollarga bag'ishlangani, ularda ayollar masalasi ko'tarilgani, ayollarning nomi bilan nomlanganida ham ko'rish mumkin. Qolaversa erkaklar bilan bir qatorda ayollarni ham ilmu ma'rifatli bo'lish masalasiga alohida e'tibor berilgan. Poytaxtimizdagi Najot ta'lim o'quv markazida tashkil etilgan ilmiy suhbatda ham ayni jihatlarga anjuman mehmoni ustoz Odinaxon Muhammad Sodiq alohida to'xtalib o'tdilar. Musulmon ummati umr bo'yi madrasaga qatnaydigan ummat vasfini olganmiz va bizning diyonatimizda ilmni beshikdan qabrgacha izla degan gap bor. Odamki biz hayot ekanmiz, hayotimizni har lahzasida ilmga intilamiz. Ilm orqali Allohning buyruqlarini bilamiz. Ilm orqali Allohni qaytarganlardan qaytamiz. Najot ilmdadir. Ayol ilmli bo'ladigan bo'lsa, nima bera oladi? Buni asosan 4 ta yoki 5 ta taqsimga bo'lish mumkin ekan. Birinchi o'rinda ayolni ilmli bo'lishi o'ziga foyda. Banda sifatida. Hozir so'zimni boshida aytib o'tdim. Har bir banda o'zi uchun alohida javob beradi. Alloh taologa ro'baro bo'lganida o'sha oxiratda najot topish uchun avvalambor ilmni ayol kishi o'zi uchun olish kerak ekan. Mukallaf bo'lganiga, bo'ynidagi zimmasidagi vazifalarni bajarish uchun, qaytariqlardan qaytish uchun oxirat va dunyo saodatiga yetish uchun ilmni birinchi o'rinda nimaga olamiz? O'zimiz uchun har bir shaxs. Va bundan ham oliy niyat avvalo Allohning roziligi uchun. Allohni rozi qiladigan bo'lsak, najot o'shadir. Bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda ayolning ilmi nima foyda keltiradi desa, dunyoyu oxiratga, insoniyatga, o'ziga, jamiyatga foyda keltiradigani avvalgi ilmlarni kelajakdagi avlodga yoki kelajakka yetkazib berish vazifasi ekan. Buni namunasini juda ham ko'p ko'rganmiz. Ya'ni ayol ilm bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsa, olima bo'ladigan bo'lsa, o'zini ajdodlarga munosib izdosh bo'ladi va o'z o'rnida kelajak avlodga ana shu ma'lumotlarni, ilmni, nurni yetkazib berar ekan. Bu esa ummatni sha'niga faqat foyda. Biz yaqin oradan beri izlanishlarni boshlaganmiz. Avvalam o'qib yurardik, eshitib yurardik-ku, lekin hozir izlanishga kirganda ma'lumotlarni yana chuqur o'rganasiz. Shunda birma-bir ayolni Qur'on bilan bo'lgan munosabati, ayolni hadis bilan bo'lgan munosabati, ayolni fiqh bilan bo'lgan munosabati va boshqa ilmlar bilan bo'lgan munosabatini chuqur izlanishga kiryapmiz. Endi shar'iy fanlarni gapirganimiz, shar'iy yo'nalishda bo'lganimiz uchun aytayapmiz. Bundan tashqari boshqa yo'nalishlar ham bor. Unda ham ayolni qo'shgan hissasi juda kattadir. Mana shundan bilyapmizki, demak, insoniyat yaralgandan beri hozirgacha yetib kelayotgan ilmlarda, yetib kelishida ayol kishining hissasi katta. Misol bitta Maryam onamizni o'zlarini oladigan bo'lsak, butun boshli suraga Maryam ismi berilgan. Maryam o'zlarini ibodatlari bilan, o'zlarini soliha ekanliklari bilan ummatga payg'ambardek payg'ambar farzandni taqdim qilish bilan juda ko'p yaxshi sifatlarni qoldirganlar. Ayollarga juda ham manfaatli bo'ladigan foydalarni taqdim qilganlar. Ibrohim alayhissalomning ayollari Sora. Bu kishi ibodatda misli yo'q ayol bo'lganlar. Sora mu'mina bo'lgan paytlarda o'zlaridan boshqa mu'mina ayol bo'lmagan. Alloh yo'lida hijrat qilganlar. Payg'ambar alayhissalomga yelkadosh bo'lganlar. Iymon yo'lida imtihonlardan o'tishgan. Birgina mana shaxsiyat katta-katta ishlarni qilishga muvaffaq bo'lishgan. Undan tashqari mana sahobiya ayollar bilan bo'lgan munosabatlar Tahrim surasida, Taloq surasida keladi, Hozirgi kungacha bizga mana ilm bo'lib qoldi, ahkom bo'lib qoldi. Yana Alloh taoloning fazli karami bo'lib, magistr bosqichida
muhaddisa ayollar haqida izlanishga muvaffaq bo'ldik. Juda katta ma'lumotlarni oldik. To'g'risini aytamiz, bu ishga kirishdan oldin hatto ba'zi bir ilmga aloqador bo'lgan odamlar bilan gaplashganimizda muhaddisalar qay darajada ko'p bo'lgan ekan degan savol bor edi. Ayniqsa bizni diyorimizda, O'rta Osiyoda, Xoroson taraflardan chiqqanmikan muhaddisa, bormikan degan savol ham bo'lgan. İzlanishdan ko'rdik, behisob muhaddisalar bo'lgan ekan. Dar haqiqat, tarixdan ma'lumki, bizning ulug' ajdodlarimiz dunyo ilm va fan beshigini tebratib kelgan. Mufassirlar, muhaddislar, mutafakkirlar, shoirlar va olim muhzalolarni onalar tarbiyalaganini unutmasligimiz zarur. Hakim Termiziy, Imom Termiziy, Imom Buxoriy, Ahmad Farg'oniy, Al-Xorazmiy, Abu Nasr Farobiy, Imom Maturidiy, Mahmud Zamakhshari, Ahmad Yassavi, Fakhriddin Razi, Hoja Ubaydulloh Ahror va minglab shu kabi ulug' zotlarni onalari go'zal tarbiya berganligi barokatidan shuhrat topishdi. Hozirgi kunda ham mana onaxonlarimizdan, ayol qizlarimizdan umid qilayotganimiz shu ummatimizga katta-katta Buxoriy kabi, Imom Ahmad kabi va boshqa imomlar kabi ulamolarni taqdim qilish. Buni ham ayoldan kutilyapti. Qarang, o'zidan avvalgilari, keyin mana avlodni unga bog'lanyapti. Endi qarang, mabodo shunday olimlar bo'lganki, 70 talab muhaddisalardan hadis rivoyat qilishgan, 70 ta ayol ustoz bo'lishini bu ham holva. Boshqa bir Ibn Najjar degan mashhur olim 400 ta ayol muhaddisadan hadis rivoyat qilgan ekanlar. Demak, har zamonda, har makonda ayollarimizning ilmiy faoliyatlari bo'lgan. Qarang, mana Oysha onamiz hadislarni ko'p rivoyat qilish bo'yicha tartibdan, ya'ni eng ko'p rivoyat qiluvchilar o'rnidan joy olganlar. Bu ayolni, bu onamizni ummatga taqdim qilgan xizmatlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan muborak kalomni hozirgi kungacha ummatga yetib turishga xizmatlarini taqdim qilib hissalarini qo'shib qo'yganlar. Qancha-qancha ayollar ummat uchun katta-katta olimlarni taqdim qilishdi. Birgina Buxoriy, Imom Buxoriyning onalarini oladigan bo'lsak, karomatli, ibodatli, soliha ayol. Yol borib ko'zi ko'rmaydigan o'g'illarini haqqiga duo qilganlari, otasiz katta qilganlari, ilm umidida ko'chaga chiqib olimlarga qo'shib qo'yganlari, bu bilan kifoyalanmasdan o'g'illarini olib Makkaga olib tashab kelganlari. Kim qildi bu narsani? Bitta ona. Otasiz o'tgan yetim ulamolarimiz ko'p. O'shalar kimni onani tarbiyasini olishgan? Ma'ruza davomida ustozamiz bugunda ham mamlakatimizda ayol zotining hurmati, ehtiromi va xotin-qizlarning turli yo'nalishlarda bilim olishlariga alohida e'tibor qaratilayotganini e'tirof etdilar. Ayni imkoniyatlardan har bir qiz unumli foydalanib, bilim olishi, kasb sirlarini o'rganishi lozimligiga alohida fikr bildirdilar. Alloh taologa hamd sano bo'lsin. Shu kunga yetib kelib, hozirgi paytda ayollarning umumiy masalalari ko'tarilyapti. Ayollarga ko'p imkoniyatlar berilyapti. Bu Alloh taoloning fazli karamidir. Duolar ijobatidir. Shuningdek, yurtimiz rahbarlari tomonidan, mutasaddilari tomonidan ayollarga taalluqli masalalar birma-bir ko'rilib, ularni ilmga rag'bat qilinyapti. Jamiyatga xizmatiga o'z hissalarini qo'shishga targ'ib qilinyapti. Bu nihoyatda katta bir ne'mat bizga. Albatta, bu ne'matlarni qadrlashimiz kerak. Ana shu ne'matlardan bir ko'rinishi hozirgi kunda mana shunday adatda bir-birimiz bilan jamlanib, xayrli suhbatlar ustida turibmiz. Har doim shunaqa fikrimizda singib qolgan narsa bor: diniy va dunyoviy ilm degan. Ilmlarni diniy va dunyoviyga bo'lmaymiz. Allohning roziligi uchun, xaloyiqning manfaati uchun bo'lgan hamma ilm diniy ilm bo'ladi. İlimlerini diniyge, dünyaviyge bo'lish noto'g'ri taqsim. Çünkü biz o'sha dünyaviy deb hisoblagan ilimlerimiz ham Allohning yaratgan narsalar ustida bo'ladigan ilim. Qanday qilib uni faqat dünyaviy ilim deb qo'yish mumkin? Yoki ana shunga xizmat qilish Allohning roziligi bo'lgandan keyin uni alohida dindan ajratib qo'yish noto'g'ri bo'ladi. Va diniy bilimlarni
Şer'i bilim deyiş mümkün. Anıqra qılıp aytadigan bolsak, olayotgan paytimizda albatta biz o'zimizcha taqsimot qilgan dunyoviy degan ilmlarga ehtiyojimiz tushadi. Misol uchun tilni bilish, tilni qoidalarini bilish, tarjimani bilish, bular hammasi taqsim qilgan paytimizda hozir din emas deb o'ylayapmiz. Lekin din ilmlariga xizmat qilgandan keyin bu ham dini ilmlardan hisoblanadi. Demek biz ilmlarni unaqa bunaqa qilib ajratmaymiz. Faqat sohalariga ajratishimiz mumkin. Taxassuslarga ajratishimiz mumkin. Shar'iy ilm deyishimiz mumkin, shar'iy bo'lmagan ilm deyishimiz ham mumkin. Misol uchun bir odam tibbiyotni o'rganmoqchi bo'lsa, ana shu tibbiyotdagi o'rganayotgan ma'lumotlarda albatta Allohni eslaydi. Albatta Alloh mo'jizasini eslaydi. Va tibbiyotni o'rganayotganda Alloh yaratgan mahluqotlari xaloiqlar uchun yaxshilikni taqdim qilayotgan bo'ladi. Shunday ekan tibbiyotmi, boshqa bir kimyomi, matematikami, boshqami nima ilmga kiradigan bo'lsa, agar niyatimizni to'g'rilaydigan bo'lsak, Allohning roziligi, uni xalqi uchun manfaat bo'lishga men harakat qilyapman deydigan bo'lsak, bu ilmni olish haqiqiy ilm olish bo'lib ibodat maqomiga ko'tariladi. Juda mutaxassislarga ehtiyojimiz katta. Mutaxassislarimiz ayniqsa ayollarning ichida juda ham kam. Bu yerda mana ilm dargohida berilayotgan sohalar juda ham ehtiyoj katta. Mana shu qizlarimiz soha vakillari bo'lib chiqsa, niyat qilgan ilmlarimizni qo'limizdan olib birgalikda olib ketadigan bo'lsak, inshaalloh murodlarimizga yetamiz. Biz necha yildan beri bu narsani orzu qilyapmiz. Har sohada kerakli bo'lsa, mana hozir yana diniy nimadan aytadigan bo'lsak, tafsir sohasida ko'zga ko'rinadigan qizlarimiz deyarli yo'q. Hadisda ham katta ehtiyojimiz bor. Vaholanki biz eng buyuk muhaddislarni yurtidanmiz. Eng katta muhaddislar bizni diyorimizdan chiqqan. Hozir aytgandek, mana tarixga qarasak, qancha onalarimiz chiqqan ekan, hadis rivoyat qilishgan ekan, lekin hozirgi kunga kelib hadis ilmini biladiganlarimiz juda ham kam. Bu borada katta ehtiyojimiz bor. Mana tibbiyot sohasida katta ehtiyojimiz bor. Hozir mana texnika payti davri ketyapti. Bu bo'yicha katta ehtiyojlarimiz bor. Chunki hamma ish borib shunga bog'lanib qolyapti. Bu sohani bilmasa ishimizni olib ketish qiyin bo'lib qolyapti. Shuning uchun umidimiz katta inshaalloh bunaqa ilm dargohlarimiz ham ko'paysin. Talabi ilmlarimiz ko'paysin. Alloh taolo ikki dunyoga manfaat bo'ladigan ilmlar bilan bizni bahraman qilsin. Va haqiqiy ilmga ega bo'lishimizda, haqiqiy nurga ega bo'lishimizda nima shartlar qo'yilgan bo'lsa, hammasi mujassam bo'lishini ham Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz. Allohning roziligini so'raymiz. Va bunda o'zini qo'llab-quvvatlashini, madadini ham so'rab qolamiz. Mana Qur'ondagi aynan Maryam surasini butun bir suratida ayol bilan nomlanishini aytib, bizga yana ham bir ichimizga nima deydi, ilmga bo'lgan tashnalikni va mana shu yoki minglab bizdan muhaddisi ayollar chiqqanda ularga kerakli bir inson bo'lishimizni aytib berganlarda qandaydir o'zimga nafaqat men balki hamma o'ziga kerakli xulosa chiqardi deb o'ylayman. Va mana shunday mana shu nimaga alohida to'xtalishim kerak. Ba'zida o'qisam, ishlarim o'xshamasa, nimadir o'ylab qolsam, nimaga meniki o'xshamayapti? Nimaga men shunchalik muvaffaqiyat erisha olmayapman degan o'zimda qandaydir g'ayr hissni tuyamanda, o'zim Alloh o'zing kechir deyman, shuni bugun tuydim. Ustozdan javob oldim. Qanday har xil Alloh taolo bizga ilmni har xil yuqtirar ekan. Kimgadir o'zi olima bo'lib yetishi yoki farzandini olima qilishi yoki bo'lmasam hech bo'lmasa ana shu Fahriya onamizni aytib berdilar-ku, xuddi o'shanda hech bo'lmasa ilmga o'zining hissasini qo'shish kerak ekan. Men o'yladim, demak, agar mana men qandaydir ilmga bir hissa qo'sha olmagan taqdirimda farzandimni, agar unda bo'lmaganda ham yoki bir ilmga hissa qo'shuvchi bir nima qilishim kerak ekan-ku degan qandaydir sakinat deydimi, shunaqa hissa tuydim, juda ham xursand bo'ldim. Anjuman davomida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Biz esa ishtirokchilarning taassurotlari bilan qiziqdik. Kechagina umra safardan qaytgan edik va Baytullohni oldida shunda niyat qilgan edim. Allohim, mani o'zingni ilm odamlaringdan qilgin va o'zingni solih, o'zing suygan bandalaringdan qil hamda o'zing suygan solih, ilmli bandalaring bilan yaqin qilgin deb yolvorib so'ragandim Allohimdan. Va kecha qaytdim, bugun mana shu suhbatda o'tiribman, ta'riflashga til ojiz, shukrlar aytib tugata olmayapman.
İçimdeki hayajonni ta'riflashga til ojiz. Alhamdulillah, bugungi suhbat aynan men uchun juda ham manfaatli bo'ldi. Chunki o'zim logopedman, bolalar bilan ishlayman. Juda o'zimga ko'p savol berardim. Allohim manfaatli bo'layapmanmi bolalarga? Har bir kelgan ota-ona rozi bo'lib ketyaptimi degan savol bo'lardi menda. Va bugungi suhbatdan so'ng shuni bildimki, niyatga bog'liq. Allohim mana shu bolajonlar uchun manfaatli bo'lay deb niyat qilsa, haqiqatan ham Allohim berar ekan shu narsani. Niyatni to'g'ri qilishni o'rgandim. Va ilm olishdan to'xtamaslik haqida bildim bugun. Shu o'rinda o'zim uchun yana bir maqsad qo'ydim. Hech qachon ilm olishdan, dunyoviy bo'lsin, xoh diniy bo'lsin, to'xtamaslik uchun o'zimga maqsad qo'ydim bugun. Ilmimni oshirish uchun yanada qo'limdan kelgan barcha ishlarni qilishga nafaqat qaysidir kasb yoki dunyoviy ilmda har bir ayol kishi o'z farzandi uchun ustoz. Shuning uchun albatta ayol kishi hammadan ham ko'p bilim olish kerak, ilm olish kerak. Umuman to'xtash kerak emas deb o'ylayman. Juda ham katta foyda oldim o'zimga, alhamdulillah. Biz bundan ancha oldin, 2 haftacha oldin ustozani o'zlari bilan ko'rish niyat qilgandik. Nima deydi? Alloh taoloning o'zi ro'paroq qilib qo'ydi-da. Faqatgina men yoki ularga nisbatan emas, balki shu yerga qadam bosib kelgan hamma talaba ilmlar uchun juda ham kerakli savollarga javoblar berildi alhamdulillah. Va shunaqa suhbat yoqqan jarayoni shu bo'ldiki, ustozga bo'lgan muhabbat haqida gapirdilar. Chindan ham agarda talaba ilm ustozga borini bermasa, o'zini ota-onasiga qaragandek qaramasa va unga mehr nazar bilan boqmasa, ustozining ilmini bergani bilan unga ilmi yuqmaydi-da. Shu narsani gapirganlari qanaqadir juda ham yoqdi va o'zimi soham psixologiya aytdilarki, doktorlar haqida gapirdilar, oxirida qalb ilmini gapirgandilar. Xuddiki shu yergacha qadam bosib kelgan Madina, siz shu yo'lingizda davom eting deganday bo'ldi. Juda ham xursandman. Suhbat juda ham yoqdi. Bunaqa suhbatlar ko'p bo'lish tarafdoriman. Ya'ni biz ayollarimiz deb shunchalik bizga ilmga tashna, ilmga oshna ayollar ko'p ekan. Biz hali kelajakda inshaalloh yurtimizda yana bunday mana shunday ulardek ilmga farzand, ilmga oshna, ilmga qiziqadigan farzandlar ko'p yetishib chiqadi. Va yana biz umid qilamiz, bu Imom Buxoriylar, Imom Tirmiziylar mana shu ilmli ayollarimiz tarbiyalari, ilmlari tufayli yetishib chiqadi degan umid uyg'ondi qalbimizda yana bir bor. Va Olinaxon ustozamiz suhbatlaridan eng ta'sir qilganlari doimgidek aytiladigan ayollar uchun har bir ilm ilm va avvalo ilmni ayol kishi ilmni ertagacha yo'q, ya'ni turmushdan oldin farzand u bo'lajak ona, ona bo'lajak madrasa, madrasani turmush qurishdan oldin boshlash kerak, ya'ni o'zi ilmli bo'lish kerak, o'zi kelajagi uchun o'zi harakat qilish kerak degan fikrlar juda ham yoqdi. Bundan tashqari aytdilarki, ilm ya'ni biz ilmni dunyoviy va diniy qilib ajratmaymiz. Har bir ilm bu ilm. Ya'ni biz har bir o'rganayotgan sohamizga o'zimiz zarracha insonlar manfaatini o'ylab hissa qo'shadigan bo'lsak, demak bu ham Alloh rizosi uchun qilingan ilm yo'lida qilingan harakat bo'ladi degan so'zlari juda ham barchamiz uchun manfaatli bo'ldi va ustozni ajratgan vaqtlari uchun juda ham minnatdor bo'ldik. Hamma o'ziga yarasha, o'ziga kerakli manfaatni, ilmlar nasibasini ola oladi deb o'yladik. Ha, ayta olamizki, mazkur uchrashuv har bir ishtirokchi uchun manfaatli bilim va ruhiy tetiklik baxsh eta oldi desak mubolag'a emas. Tadbir so'ngida Alloh taolodan oila, farzand va jamiyat oldida katta mas'uliyat sohibi bo'lgan barcha muhtarama onalarimizga, mehribon va sadoqatli opa-singillarimizga mustahkam sihat-salomatlik berishini va ikki dunyo saodatiga musharraf etishini so'rab duolarga qo'l ochildi.